Kecha kuni mol bozorga chiqsam, bitta ola mol turibdi, Baxtiyor aka. U zoologiya kabinetidan o'g'irlab chiqqan ekan. Shu u sinovchi ozuvchi ekan u. Shu mol qanchalik ozishni iloji shuncha ozdirgan ekanda. Hali mol ko'sh qaytarishga ham yaramas ekan. Suti bor deb qo'yyapti. Suti bor deb qo'yyapti uni egasi. U qoni bormi o'zi buni dedim. Borib bu nima bu desam, mol dedi. Molni sifatidan chiqib ketganda, aka, 5 litr suti bor. Buni qoni yo'q dedim. Maramaydi dedi. Marashga, aka, quvvat bo'lishi kerak. Bu molingiz dedim, oyog'ini devorga tirab shu yarim marta marab oldi aka. Yo o'tirib. Dedim, marashini, sut berishini qo'ying. Bu mol yotsa tuyaladimi dedim. Yo talpalda ko'tarib qo'yish kerak. Bittasi oldi uni shu 1300 so'mgami? Uyga olib borgan ekan, darvoza onasidan tomda hashak ko'rinib turgan ekanda. Shotidan chiqib ketayotganmish haligi mol. Ya ya debdi uyga olib kirib. Keyin hali ikki mahal terit qilib, boshqa qilib boqqanda, hali mol odamni ko'ziga qaray olmasmi, uyalgan. Bu shu yemishlarga yarasha xizmat qilyapmanmikin? Haligi molda, hali odam har kuni og'riga borsa, shunday qilib qulog'i bilan ko'zini bo'laveramishda. Nimaga bunaqa qilaveradi desa, u uyalayotgan ekan. Sog'masa, uni paqirni olib kelib tagiga qo'yib qo'yar ekan, keragini tashlab, paqirni oyog'i bilan bunday surib qo'yar ekan. Yaxshi bo'ldi degan ekan. Agar o'sha molga ikki mahal kunjaraversa, uvitib ham beradi. Bu mol ham 50 kilomi bo'lib qolgan ekanda, u olgan bola qo'ltiqlab chiqib ketdi uni. U yurolmaydi. Buni eng achinarlisi, yonida bolasi ham bor. Bolasi ham bor. Uni o'sha rosa ozdi, Samarqandda ozdirib kelgan bo'lsa kerak uni. Hali ozadigan joyi bor-ku. Uyingda uni ozdira olmaysan, rahming kelib ketadi. Bolam qaraydi, bunday qilib qaraydi. Ko'zini hali stop kamera qilib yumib ochadi. Bunday qilish uchun ham quvvat kerak-da, ko'zni shart yumib ochish uchun ham. Bitta boyavoy molni oldiga qo'yib qo'yibdi. Bunga buni oldiga qo'ydingiz, katta molni oldi desam, uka, indamang, suyanib turibdi bu. Uka, indamang deydi, suyanib turibdi deydi. Yordamchi nima ekanmi? Ha, u sinovchi ozuvchi ekan u. Bu demak, mashinalarga ham kecha qolgan nomerda. Komil qaynamadimi keyin? Bu safar ham unda ketaman shekilli. Yo'q, u mol unaqa yuradiganlar mol bo'lmaydi. Unaqalar novvos bo'ladi. Hali bizni zotda novvoslardan bo'ladi. Shu 50 ga kirganda ham shoqi, mana mototsikl bo'liga o'xshab o'zi o'zgarmaydi. Nechta tishi bor? Aka, tishni so'ramang deydi. Shuni olsan tomoqqacha tishi bor. Bittadan ham tish chiqib ketgan bo'ladi. Voy voy. Shu bitta bir sadaf tish ham qotirib qo'ygan. Shoq mashincha. 500 kilo yem yedirsam tizillab ketadi. Olib kelsangiz sho'xlik zo'r. Semirmaydi. U eng yomoni, mol tashiydigan hamma mashina nomerini ham. Borib turib ertaga bozorga olib boraman. Asror, nomeri nechi desa, tuyog'i bilan shuni devorga osib. Keyin u aravada yurmaydi, Asror oldida ketadi. Karpetiga shuni tuyog'ini qo'yadi. Haydang, aka, shoh. Eng yomoni, bozorda uni joyi ham bor. Aka, boshqa novvos. Братишка, suv qani deydi. Bu litsenziyasi bor bu. Meniki bu deydi. Lekin novvos nechi bo'lsa 2,5 million berib olib ketaman. Meni narxim shu. Chunki tug'ilgandan beri o'sha narxdaman. Ketasan shu, olasan shu. Eng yomoni, hech kim molini ham qo'ymaydi. Shundan sotolmayin deydi. Oxirgi olgan odam otib O'zini tashlab ehtiyotdan zoti ko'payib ketmasin. Ha, u oxirgi olgan odam otib tashlab qutuladi. Qo'shnimda bitta novvos ko'kiryapti deb devordan shunday qarasan, shunday qaraydi, og'iz to'la tish. Shoq mashincha bo'lib ketgan, og'il eshigiga ham yonboshlab kiradida, kallasini oldin bir tomonini tiqib, keyin bag'rini tiqib, shoq mincha mincha. Mashinaga o'zi chiqib saltaq mol toshiydigan kilogrammini ham biladi. Chunki uni 3 marta borganda bir martadan tarozi tortiladi-da bozorda. Taroziga olib chiqaling desa, брат deydi, 300 kilo chiqaman, undan oshmayman. U novvosda bo'ladi ko'p. Ishonmasalang, dokumentimni ko'ringlar. Sog'im mol unaqa qilib bozorma bozor yurmaydi. Hali molni qoni yo'q deysiz, toksikoz bo'lib qolganga o'xshaydi haligi. Uni suti bor deb reklama qilyapti. To'xtatib qo'yib qo'ygan o'sha yerda.